Kecha yozishyapti-da, aka, u uchun hamma narsa qildim. Прям o'zimdan-da ko'p asradim. Lekin baribir ketdi, deyapti-da. Men ming marta, million marta qaytardim. Kimnidir yo'qotmoqchimisan, uni sev, qadrla, asra, qizg'on, rashk qil, avayla. Shunda yo'qotasan. Biz shunaqamizda, aytishadi-yu, ko'ngillar bor, ko'nglim yo'q. Ko'nglim boru, ko'ngli yo'q. Shunaqa bizni bir tiyinga ilmaydigan, ash hurmat qilmaydigan odamga qarab talpinamizda, bizni sevadigan, ardoqlaydigan insonlarni bir tiyinga ilmaymiz. Bor yo'g'i shu. Yar eshiging ochilmadi men uchun.